menga uylanib boy bo'ldingiz. Menga uylanganingizda hech narsangiz yo'q edi. Ha, u paytda o'zim ham shunaqa edim-da, yosh bola edim. Omadim kelmagan edi hali. Sekin-sekin tan oling. Menga uylanganingiz uchun bo'ldi. Tan oling. Biz o'qiganimiz, ishlaganimiz, mehnat qilganimizdan emas ekan erkaklar. Uylangandan ekan hammasi. Xotindan ekan. Bunaqaligini bilganimda tug'ilib uylanib qo'yardim. Menga uylanib millioner bo'ldingiz, to'ppa-to'g'ri. Senga uylanmaganimda milliarder bo'lardim. Qonuniy onasiman. Mana shu bolalarning qonuniy onasiman. Biz noqonuniy dadasimizmi? Dokumentalniy onasiman. Meni kechirasizlar ayollar. Qaysi bolani pasportida ona haqida ma'lumot bor?